Farg'ona viloyati Rishton tumani Bujay qishlog'ida 17 yoshli qiz o'z uy ayvonida osilgan holda topildi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Bu yil Rishton tumanidagi 4-chi sonli maktabni a'lo baholarga tugatgan qizning o'limi sababi noma'lum bo'lib qolmoqda. Rishton tumani ichki ishlar bo'limi hodisa yuzasidan tergov surishtiruv ishlari olib borilayotganini aytdi. Bujay qishlog'i vakillaridan birining ozodlikka aytishicha, qiz uy ayvonining to'ziniga osiq holda topilgan. Uyda hech kim bo'lmagan paytda osgan, nimaga bunday qilganiga hamma hayron, chunki aloqa aqlli qiz edi, kecha janozasi o'qildi deydi marhumaning ham qishlog'i. O'z joniga qasd qilgan ishonlayotgan qizning qarindoshlari ozodlikka gapirishni istashmadi. O'zbekistonda yoshlar orasida o'z joniga qasd qilish holatlari uchrab turadi. O'tgan 3 oy ichida ozodlik yoshlarning o'z joniga qasd qilgani bilan bog'liq 10 dan ortiq holat haqida xabar bergan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'tgan yil noyabr oyidagi hukumat majlisida mamlakatda ayollar o'rtasida suiqasd holatlari soat sayin ortayotganini aytgandi. Mirziyoyev o'z qabulxonasiga kelib tushgan murojaatlarning 70% ayollarga tegishli ekanini bildirgandi.